Bizani uydachi bozorlikni erkaklar qilishardi. Keyin ayollar qop qilib yurishmasdi bozorda. Bizani uydachi bozorlikni kelinlarga qildiramiz. Keyin ular ko'p gap ham qaytarishmaydi. Qani, tezroq yura qoling, hali bir qop un ham olishimiz kerak a. Men unaqa. Chuchvarani xamirini qattiq qattiq mushlasangiz, chuchvara dirkillab chiqadi. Anaqa bizani uydachi chuchvara tayyor olinardi, oyijon. Bizani uyda mani aytganim bo'ladi. Bo'la qoling tez-tez. Xo'p, bo'ladi. Voy! Voy! Voy, vo! Shuncha narsa uvol bo'ldi-ya. Kechiring, oyijon. Ataylab Men bilmayman kelin. Kechqurungacha somsa ham, chuchvara ham tayyor bo'lsin. Hamma narsani uvol qilib tashladingiz. Xo'p, bo'ladi. Mana oyijon, ovqatingiz tayyor, yoqimli ishtaha. Voy, bu chuchvaralar, somsalar birpasda qatdan ulgurdingiz bunaqa narsalarni qilishga? Korzinka Go'dan zakaz qildim, tayyor olib kelib berishdi. Voy, o'zim chaqqon kelinimdan o'rgilib zakaz qilishlar boplisiz de, judayam de. Pulni qatdan oldingiz? Sizni kartangizdan ishlatdim. Nima? Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken.